Hurmatli подписчик lar, hurmatli elatdoshlar, qarindoshlar, biza shunday deb Urganchga keldik. Shahardamiz. Nodirbek aka дом ina keldik. Bu yerdan tanishtirib o'tamiz. Qani, ayting endi, assalomu alaykum. Savollarimizga javob berasiz. Bugun ham oqshomgi yana tema bor-ku. Ikkinchi bo'lsa, подарка ataman degan. Bo'ldi. Endi bag'atli bilib qolmasin, shahardan bering. Shu yerga keldingiz, a? Shahardan bering. Bo'ldi. Bir дом da necha kvartira bor? Bir дом da 66 xonadon bor. Bu yerda. 10 etaj bo'ladi. 10 etaji terrasali bo'ladi. Ochiq terrasali bo'ladi. U? Ha. Ikki dona lifti bor. Afzallik tarafi. Birisi грузовой, birisi пассажирный. Ha, biri katta, biri kichik bo'ladi. Birisi katta, birisi kichkina. Birisi passajir, aha, shu xonadon egalari chiqib tushish uchun, ikkinchisi shu груз ini chiqarish uchun yuklarini. Bu yerda necha obyekt? Necha дом bor? Bu yerda ikki дом bor. 10 etajdan. Birisi bu, birisi bu yon tarafda. Ikkisi ham 10 etaj bo'ladi. Havo, ikkisi ham 10 etaj. Ikkisidan ham ikkidan lift bor. Havo, ikkisini. Metr kvadratlar necha so'm? Metr kvadrati 6 milliondan 7 milliongacha. 6 milliondan- Etajına qarab farqlab, farq etadi etajma Ha, etaj. 6 milliondan 7 million. Havo. Boshlang'ich to'lovi necha so'm? Boshlang'ich to'lovi har xil. Misol uchun 30%, 40%. Yo'q, summada aytsangiz ko'p 30% deganni aytmaydi, 50 million, 60 Bor. million, ha, 50 50 million million ham bo'ladi, havo. bo'ladi. Havo. 50 milliondan boshlanadi, aryani ketaveradi. Oyma-oy bo'lib-bo'lib to'layveradi. Qolganini. Bu yering adresi nechik endi? Nima deb aytiladi bu yer? Bu Экстренный больница ni to'g'risi desa hamma biladi. Экстренный больница bu yerda. Bu yerda, shuni to'g'risi. Shuni Bu yonimi to'g'risida Yangi O'zbekiston massivi desa, o'zi Xorazmda bir dona bu. Ha, Xorazm viloyatida. Ishor bo'ladi. Urganch shahrida Yangi O'zbekiston massivi bir shu yerda joylashadi. Bu yonimiz райцентр ga ketamiz. Ya bu shoshilinch bo'lsa Yangi O'zbekiston massivi adres. Biza ikkinchi дом ga keldik, xudo xolasa. Ha. Bu birinchi etaj. Nol. Podvaldan Podval chiqdik, bitdi, nol. Endi bir Havo, boshlanadi. endi birinchi etajga ketadi shu yerdan. Plitalar qo'yildi. Ha, plitalar qo'yildi. Hozir monolit uchastkalarni karkaslarni to'qib turibdilar. 300 marka, 350 marka beton ishlatiladi bu yerda. Instagramdan ko'rdim deb kelsangizlar, Bonus qilib beriladi. Bonus qilib, rodbundlari urib 7-8 million, 10 milliondan pul chiqadi ular. Shularni bonus etib beradilar yana. Siz adingizdan kelsalar. Aynan. Esa yaxshi, sog' bo'ling.